Voy, Sunnat aka, nima qilyapsiz, aka? Mana bu yerda shuncha sovg'ani o'ynashimiz kerak-ku. O'zing nima qilyapsan bu yerda? Mana video обзор qilib qo'ysam, 2000 dollar mukofoti bor ekan. Man sizga, aka, o'shani ikkinchi o'rinni pulini beraman, 1000 dollar. Baribir siz mobilograf emassiz. Birinchi o'rinni ham, ikkinchi o'rinni ham ololmassiz. Nima deyapsan? Million uraman deydi. Ya, agar millionni ursangiz, mukofotini подписчик laringizga hamma pulini berasiz. Qara, lekin qaytarib bermayman buni. Sizga qoldi, aka. Bo'pti, ketdi, aka. Nimada ketamiz? Hey, True, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Okey, vaqt ham ozgina qoldi. 23-dan 26 avgust sanalarida Avtomotiv avtoko'rgazmasida, bilasiz, qatnashamiz. Telefonlaring ichida bormi chiqib, 5 ta Hammasida bor, iPhone, aka. 5 ta Samsung, eng katta sovg'a Damas avtomobili. Damas. Bundan tashqari бытовой texnikalar ham bor. Бытовой texnikalar ham bor. Televizor o'tdi, konditsioner, kullerlar ko'p, aka, sovg'alarimiz. Bundan tashqari запчасть lar ham o'ynaymiz, aka. Gap yo'q. Kelgan odam xursand bo'lib ketar ekan. Sovg'asi quruq ketishmaydi, xudo xohlasa. Xullas, akalar, ozgina vaqt qoldi. Hammanglarni Avtomotiv ko'rgazmaga taklif qilamiz. U yerda nafaqat sovg'alar, qiziqarli o'yinlar bo'ladi. Kelgan odam, xudo xohlasa, xursand bo'lib ketadi. Endi bu yoqqa yur. Mana video davom ettiraman. Ana usulmanga. Agar mabodo просмотр urib ketsa, 2000 dollar ham подписчик larimga beraverman. Bera olasiz lekin, aka. Ana pulni bermayman lekin.